Aytyapman, qani go. Bir. Yo, yaqinlar, assalomu alaykum. Hozir mengachi zo'r fikr kelib qoldi-da. Men mahallamdaman. Bolalar brachkalar hozir futbol o'ynayapti. Chaqiramiz-da, o'zimiz ham brachkalarga qilib ko'ramiz. Faqat yutuv sal kattaroq bo'ladi, 100 dollar. Qani go, yutib oladimi yo'qmi ko'ramiz. Hatto yomon qiyin o'yin lekin. Taniysanlar mani? Ha, mahalla bo'lgan ekan, taniysan. Va alaykum assalom. Omadlaring keldi, ukam, qara. Sanlar hozir 100 dollar pul yutug'ini yutib olish imkoniyatlaring bor. O'yin shartini tushuntiraman. Qo'lingni mana bundoq qilasan, qidigandiga shunaqa qilasan, birdan 5 gacha sanayman. Misol 1, 2, 3 deganlarimni qo'yib yuboraman. Xohlasan 1 deb qo'yib yuboraman. Agar ushlab olsang, pul saniki bo'ladi, ukam. Yutib oladimi yo'qmi, kuzatinglar. Lekin qiyin o'yin, ukam. Ushlab olsang, omading. Qani go. Chasta sal mana shamol botdi. O'yinimizda чётко bo'lishi kerak. Qara, 3 gacha, 1dan 5 gacha. 1, 2, 3. Oy! Ushlab olmading, ushlab olmading. Yo'q, mana ikkita barmoqni ushlab qolish kerak edi, ukam. Sen harakat ko'rasan, o'tma bu yerga. Ukajonim endi. Mana bunaqa, mana bunaqa, mana bunaqa. Birdan 5 gacha sanayman. O'sha oraliqda tashlab yuboraman. 1, 2, 3. Voy! Harakat ham qilmading-ku. Ya, ukam, ushlab olishing kerak, tushunyapsanmi? Harakat ko'rasanmi? Usha olsam o'zingga ishonasan, nima deb o'ylaysan? Qani go, bolani omadini sinab ko'ramiz. 1, 2, 3. Voy! Voy, uchalinglar deyapti. Bu 3 ta qo'yib yuboraman. Nimaga ishonmadinglar? Sanga imkoniyat beramiz, kelmaydi, ukam. Qara, birdan 5 gacha sanayman, любой время da tashlab yuboraman. 100 dollarga o'yin ketyapti, ukam. Behazil bo'lyapti lekin. Реально aytyapman. Qani go. 1. Voy! Ukam, yutolmading-ku, to'g'rimi? Agar yutganingda berarmidim sanga? Voy, biz hech kim aldamaymiz. Voy, agar sizlar ham o'ynamoqchi bo'lsanglar, bemalol ishtirok etishinglar mumkin. O'zimga yozaveringlar, любой bilan o'ynayman. Usha olsanglar, sizlarniki bo'ladi pul. Yo'q.